Assalomu alaykum do'stlar. Biz Qo'qon Boboshbek Optom kiyim bozoridamiz. Bu safar mana bugungi videoyimizda детский kiyimlar bo'laman. Arzon joylardan olganman. Ma'qul kelsa bemalol sotib olaverasizlar, xarid qilib olasizlar mana. Ko'ringlar. Xo'p, bu kiyimlarimiz qancha ekan? 17 mingdan beryapti. 17 ming so'mdan ekan mana shular. Tepa past. Yoshlari-chi? Ha? 3 yosh, 4 yosh. 3 yosh, 4 yoshga tushaverar ekan. Ko'ringlar mana, har xil rasvetkalari bor ekan. 5 yasharlarga tushmaydimi? Yo'q, 5 yoshlar. Bular ham bir xilmi? Puli bir xilmi bularni? Hammasini puli bir xil, ha. Qancha dedingiz? 17 ming. 17 ming so'mdan mana. Hammasini puli bir xil. Mana sizlarga mana shunaqa kiyim arzon joyidan topyapman. Mana shunaqa qilib mana o'ptim. Bemalol olib foydalanib sotaverasizlar mana. Video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib ketinglar.